alaykum hammaga kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun sizlarga olmali tartletka qilish uslubi bilan bo'lishmoqchiman. Uning uchun tahorachamizga 10 saxni pudran solib aralashtirib tashlaymiz. Ustidan xona haroratida turgan apetitonni 82% ligini solib, yaxshilab kurushka qovalamiz. Margarinni boshqa margaringa alishtirmanglar, unda o'xshamaydi xamirlar. Ustidan 2 tuxum sarig'ini savaramiz. O'rtacha yumshoqlikda xamir qovalamiz. Endi krem qovalamiz. Kremimizga 2 tuxum, shakar, kraxmal solib, yaxshilab aralashtirib tashlaymiz. Men xayol bilan tuxum sarig'i bilan tuxum moxini alohida qilaman, keyin men oqini ham savardim ketidan. Endi tog'orachamizga qaymog'imizdan solib, gazda o'rta olovda qizdirib olishimiz kerak bo'ladi, lekin qaynab ketmasin. Endi tutun chiqishi bilan sirasi olamiz. Tinmasdan tegini yaxshilab aralashtirib turinglar. Mana uje qaynab bo'lgandan keyin sekin-sekin mana bu tuxumli masalamizdan solib tez-tez aralashtirib tashlaymiz. Hammasini birdaniga sovurmanglar, tuxum yili pishib qolishi mumkin ichida. Keyin kremimiz o'xshamay qoladi. Mende bu da tezleştirilgen video. Oxirida mana vanilinni savaramiz. Yaxshilab aralashtirib tashlaymiz. Endi gazimizga qo'yib, o'rta olovda quyilguncha tinmasdan aralashtirib turamiz. Mana ko'rib turganingizdek, kremimiz ham quyilib qoldi. Yaxshilab tinmasdan aralashtirib turamiz. Gazdan olganimizdan keyin ham yana 1-2 minut bu yoqda aralashtirib turishimiz kerak bo'ladi. Endi ikkita olmamizni artib, to'rib olamiz. O'zi retsept bo'yicha bunga limon solish kerak. Bizning uyimizda uncha xolashmagan uchun limon solmadimmi? Sizlar bitta limonni sidrasini chiqarib olib, mayda qilib tvorkadan chiqarib olishingiz kerak bo'ladi. Endi skvorodkamizga shakarni qo'yib, erigungacha aralashtirib turishimiz kerak bo'ladi. Mana uje sekin-sekin erishi boshlayapti. Tinmasdan aralashtirib turinglar degani. Mana shu erib ketdi, pashti. Yaxshilab erib qo'yganimizdan keyin mana sariyog'imizdan savaramiz. Sariyog'ni ham yaxshilab aralashtirib tushgandan keyin olmani solib, o'rta olovda qovurishga boshlaymiz. 8-10 minut davomida qovurishimiz kerak bo'ladi. Mana uje 5 minut o'tgandan keyin mana shu joyda limonni sidrasini solib, yana 5 minut qovurishlik kerak bo'ladi. Mana endi olmamizni tekshirib ko'ramiz, pishgan pishmaganligini. Mana to'p pishdi uje. Endi uni sovutib, xamirlarimizni qoliplarimizga savalamiz. Agar sizlarda bunaqa qolipchalar bo'lmasa, oddiy to'rt pishiradigan qoliplarga qilsanglar ham bo'ladi. Faqat bunda bitta katta pirog bo'lib chiqadi o'shanda.
Mən də bunaq qalıbla bu yəni üçün, mən bunaq mayda qalıblarım gə savaldım. Birinci çetləri gə yaxşıləb xamırlanı sürüb çıxamızı, ki, ondan qoyanını ortası gə qoy varamızı. İndi naçinkalarımızdan qoyulamızı çıxıya. Birinci kremimizdan qoyulamızı. Üstüda almalarımızdan terib çıxamızı. Duhovkamızdan yoxub qoygan bölüşümüz kere 180 gradusda 30-40 minutla atrafıda pişiramızı. Albatta tayyorlab ko'ringlar. Noodatiy usulda tayyorlangan bu pirogimizni juda ham mazali chiqadi. Bu pirogimizni olcha noklidan ham qilsangiz zo'r chiqadi lekin. Hammaga yoqimli ishtaha.